Sultan Süleyman Dilşat'ta. Yağmur bo'lib yig'lar nega osmon? Ko'z yoshlar. Xullas, yoshimdan uzoq safarlarga ketyapman. Uzoqlarga? Tez kunda qaytaman. Sen xavotir olmasdan kut va men qaytaman. Shoh mana shu yer. Maqtagan joying. Ha, Dilşat, Dilşat. Tomlaridan yeymiz. Bo'ldi, ketdik. O'tiring. Oling shoham. Mana bulardan. Qalay? Mazali. Bo'ldi. Nima tanovul qilasizlar? Eng zo'r go'shidan olib kel. Bo'ldi. Sultonimga yeng go'shti. O'zing olib kel. Bo'ldi, xo'p. Alo. Alo. Eshitaman. Sultoningiz yana eringiz Dilşat taylari yuribdi. Nima? Shoham, azgina xizmatdamiz bor. Oling, oling, Alif kelardan oling. Normalni gapirsang bo'lmaydimi? Endi rapid kadrimni deb o'ylab qanday shohim, xotiningiz kelyapti. Sultonim, nima qilganingiz? Mazza, ro'zg'or kelib jo'natsam siz, tirsak kelmaysiz. Sen turasan darxona tomondan. Uyim yonidan o'tarsan har zamonda. Seni ko'rganimda xursand bo'larman yanada. Quyoshim. Mana bu go'shtlarni sen uchun. Mana darsdan bering. O'rtoqlar, Dilşat yangitdan 29-yani yakshanba kuni ochilmoqda. Sultan Süleymonni o'zlari ham shu yerda bo'ladi. Kelaverasizlar.